Akalar, Labo mashinalarni olib qo'yganmiz. Bunga ikkoviga bir xil qilib полный salon кожа перетяжка qilganmiz. Необычный цвет da, xudo xohlasa, скромный chiqdi. Четкий bo'lib, полный salon qilib berganmiz. Чехол larni qilib berganmiz. Malibu ballarni qo'yib berdik. Обшивка qismlarini qoplab berganmiz. Choklar solib, poliylari ham mana идеальный holatda bo'ldi. Крыло larni qilib berganmiz. Chilinmasligi uchun rollarni qoplab berganmiz. Xudo xohlasa, tiniq chiqdi. Потолок, козырёк полный bo'lgan. Minishga tayyor, xudo xohlasa, четкий bo'ldi. Ha, navbatdagi ikkinchi Labuimiz tayyor. Xudo xohlasa, bu ham mana bir xil bo'lgan, hamma yo'g'i. Birinchisi qanday bo'lsa, bu ham xuddi shunday bo'ldi. Полный salon qoplandi. Скромный bo'lib, чехол larni qilib berganmiz. Bunga ham Malibu ballarni qo'yib berganmiz. Беспроводной larigacha ishlaydi. Signallarigacha, poliylarni ham четкий qilib qo'yib berganmiz. Обшивка qismlari ham xuddi shu bilan birga bir, rollar перетяжка bo'lgan. Bolishlarigacha qoplab, orqa tomon temirlari, xudo xohlasa, четкий bo'ldi. Salonimiz приятный bo'lib, buni потолок iga jinday o'zgartirish kiritganmiz. Козырёк larigacha bo'lgan. Xudo xohlasa, ikki Labuimiz ham sifatli, tiniq holatda tayyor bo'ldi. Kimga shunaqa sifatli чехол pol xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qila olasizlar. E'tiborlar uchun rahmat.